Alaykum akalar. PlayStation 3 ga FC 26 versiyasi bor bizda tayyor. Kimga kerak bo'lsa, xuddi shunaqa disklardan qilib beramiz. Bemalol PlayStationingizga qo'yib o'ynasangiz bo'laveradi. Mana sizlar bilan birgalikda hozir ko'ramiz shuni. Faqat ispan tilida bo'ladi. Undan tashqari boshqa o'yinlarda disklari ham bor. Qanaqa o'yin kerak bo'lsa aytaverasizlar. Faqat bu o'yin официальный ishlab chiqarilmagan, patch qilib o'zgartirilgan. Asli FIFA 19. Bemalol kimga shunaqa disk kerak bo'lsa aloqaga chiqaveringlar. Bu diskda juda ham qulayliklari ko'p. Buni aloqaga chiqqanlaringda sizlarga o'zimiz tushuntirib beramiz. Uzoq viloyatlarga pochta qilib chiqarib ham beramiz. Está claro, son dos grandes equipos, dos muy buenos. Ahí tiene compañía en esa jugada.